musulmon musulmonni sotayapti, musulmon musulmonni podstavka qilyapti. Qaysi o'rinlarda? Peshaxotning palasalarida yosh-yosh yigitlar yo'lovchilarni, mashinada kelayotganlarni podstavka qilyapti, ataylab qilyapti bu narsani. Bu yordam berish uchun qilayotgani yo'q, pul ishlash uchun qilyapti. 5% o'sha jarimani foyda 9000 so'm bo'lar ekan. O'shaning uchun bu yerdan bittasi mashina kelganda, bu yerdan yuryapti-da, har qanday odam ham to'xtata olmaydi, 60 ta kelayotgan odam ham to'xtata olmaydi, 3 metr nariyodan odam yurib qolsa. O'sha to'xtamay o'tib borsa, shuni nomerini olib nariyoqqa jo'natyapti, 5% 9000 so'm bo'lar ekan. Shunga mayli sot. Ijtimoiy xavfi katta bo'lgan ishlarda sotmaydi, qancha sotsang sot. Yetqiz, men ham yetqizaman kerak bo'lsa. Bir terroristik harakat bo'layotgan bo'lsa, birov-birovning joniga qasd qilayotgan bo'lsa, o'g'irlik bo'layotgan bo'lsa, bir joyga o't qo'yaman desa, borib sot. Mana kecha o'sha kampirni o'ldirganda shu yerdan qancha mashinalar o'tgan, bittasi ham to'xtamadi, deyapti-ku. Avariya bo'lgan joylarda ko'ring. Avariya bo'lib bir inson o'lib, bittasi jon talashib yotibdi. O'sha bu yerda borgan odam mashinasiga solib shuni olib borsam joni saqlanib qolar ekan demayapti. Borib tepasida turib videoga olib dunyoga tarqatyapti o'sha joyda jon talashib yotgan insonni. Qani musulmonchilik? Bu ishni kim qilyapti o'sha palasalarda peshaxonlar kim qilyapti? Kim o'zi ular? Kimni bolalari? Men ochiq aytaman. Ular chorrasiga bostirib kelganda mana bu yerda ishon bor, mana bu yerda qori bor, mana bu yerda olim bor, mana bu yerda mulla bor, mana bu yerda imom bor, mana bu yerda bor deb sotgan odamlarni chavara avaralari shular. Ular o'sha paytda millatini o'shalarga sotganmi? Bugun o'shalarni chavaralar shu iflosning millatdoshini sotyapti. Ertaga ozroq bir kattaroq ish bo'lsa, siz bilan meni millatni shundoqqa sotib yuboradi bular. 5-9 ming so'mga sotib yuborgan inson kattaroq 1 million bersa, butun hamma yog'ini sotadi. Xudodan qo'rqqanligi uchun qilyaptimi shu ishni?